Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube kuzatuvchilar va bizning ashaddiy obunachilar. Akalar, Xudo xohlasa, bugungi videomiz erinmasa oxirigacha bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Akalar, Xudo xohlasa, sizlarga mana bunaqa yarich keladi. Arzon narxlarda, chiroyli narxlarda chiqarib berishga harakat qilamiz. Akalar, manzillarimiz akalar Namangan tuman Tepa-O'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchilar qishlog'i Qodirali akamizning xonadonlari yetib kelganmiz, akalar. Kelib oldingizmi? Assalomu alaykum, Qodirali aka. Charchaman. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa qo'ylarda o'ta garichkalar chiqadi. To'g'rilar chiqadi aka, Xudo xohlasa. Boshida laykni bosib otanga rahmat, gazini bosib turing, narx sinadi. Bundan keyingisiga toza hisori shalpan quloqlardan bor. Zo'rlar chiqaradi aka. Qora variantda. Undan keyin ona bolalar. Mana akalar, Xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'rib bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Sizlarga mana bunaqa go'zal yarichka sovg'alarda arzon narxlarda chiqarib beramiz. Akalar, Xudo xohlasa ishqibozlarga videoni jo'natib qo'yamiz. Biri-biridan go'zal narsalar ekan, akalar mana. Hammasi qo'zi aka bu yerda. Hammasi to'g'li qo'zi. Hammasi to'g'li ekan. Akalar, bugungi hafta kunlarimiz dushanba 2026-yil 4-may akalar mana. Xudo xohlasa ishqibozlarga videoni jo'natib qo'yamiz. Aka, buni bo'y basti qanaqa? Bo'y basti 75-80 gacha. Eng past akalar mana. Xudo xohlasa hammasini quyuq suvga 75 ga olishaversin, aka. 75 ga olishaveradi. Xudo xohlasa akalar 75 ga olaverasizlar. Undan yog'i borganda urson bo'lasizlar akalar mana. Ishqibozlar shoshilib bugun aloqada bo'lib turaveramiz. Xudo xohlasa kanalimiz yangi akalar, kanalimiz rivoj uchun akalar, kanalga obuna bo'lib turamiz. Xudo xohlasa mana bunaqa go'zal narsalar bizning kanalda chiqadi akalar mana. Xudo xohlasa juda go'zal narsalar ekan mana. Seleksiya qilaman, zot olaman, bolasini olaman degan akalarga tavsiyani qilamiz. Aka, bular bo'g'ozmi, qisirmi? Bular to'g'li hali qo'shmagan qo'ylar. Hali qo'shmagan, Xudo xohlasa yaxshi qo'chqarni qo'shib, bolani olishaveradi aka, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa qo'chqarni zo'rini qo'shib qo'yishaveradi. Mana akalar, Xudo xohlasa yaxshi qo'chqarni qo'shib, uzoq yil bolasini olsalar, bolalarni zo'r beraveradi akalar, Xudo xohlasa. Seleksioner akalarimizga ham tavsiyani qilamiz aka. Bemalol. Bemalol Qirg'izistonda. Aka, bitta ikkitasini ushlab ko'rsataylik obunachilarimizga. Xudo akalar, jicha qo'ylarim short qochib ham ketib qolyapti akalar mana. Xudo xohlasa endi bizlarni ko'rsating bir qator. Mana akalar, Xudo xohlasa bitta ikkita olaman degan obunachilarimizga akalar mana Telegramdan chiroyli qilib videolarni ham tashlab berilaveradi akalar. O'ylanmay telefon qilishsin. Xudo xohlasa aka, tepasiga kelib ko'rib olaman degan obunachilarimizga lokatsiyalar tashlab beriladimi? Tashlab beramiz. Umuman o'ylanmay. Mana Xudo xohlasa obunachilar muammosi yo'q, hamma yo'g'ini kelib ko'raman degan obunachilarimizga ham, ikkita video qilib bering degan obunachilarimizga ham videolarni tashlab berilaveradi akalar mana. Xudo xohlasa qo'ylarga bir ahamiyat berib qo'yamiz akalar mana. Mashalloh akalar. Xudo xohlasa ishqibozlar shoshilib aloqaga chiqaverasizlar aka. Buni endi hamma maqtadi akalar. Xudo xohlasa qo'y maqtansin qo'ygan joyini. O'zini maqtab bo'lyapti. O'shancha men indamay chekkada turibman. Buni narxi bor-ku. 57, 6 million, 5,5 million chiqqan oxiri. Bomba bo'lsin chiqarib sotqamiz mana shu qo'ylar. Xudo xohlasa. Bular 5,5 milliondan nima o'tib beramiz, cho'tki qilib. Sindirasizmi narxdagi? Telefon qilsa chiroyli qilib sindirib beraman. Sindirincha aka shayda narxini. Telefon qilisholsa, endi o'shanda tortishib, hali qilaylik ya bo'ladi. Yo'q aka, shayda bo'ladiganda aytib 100 mingdan tushib beray unda. Aka, doim sizga aytaman, kanalimiz ham yangi, ham desak sizga 100 ming so'm yarashmaydi aka. Arzoncha degan nomingiz bor. Qanchadan chiqsa unda? Aka, 5 million so'mdan tekis pul sanashadi aka. 5 milliondan bo'lmaydi, 53 dan qo'yib beramiz. 5 million 300 mingdan. Bunday gap aka, sizniki ham emas, bizniki ham emas aka. Xudo xolosa 5 million 200 ming so'mdan pul berishadi aka. Dastlabkasini Toshkentgacha qilib berasiz, undan yo'q kelishilgan holatda bo'laveradi aka. Yaxshi pul 5 million 300. Aka, yaxshi endi obunachilarimiz Xudo xolosa hammasini bir joyga olishadi aka. Xursand bo'l, telefon qilsa 52 dan yetkazib bor aka. Mana akalar, Xudo xolosa 5 million 200 ming so'mdan shoshilib aloqaga chiqaverasiz, Xudo xolosa. Aka, bitta ikkita tanlab olaman degan obunachilarimizga narx qanaqa bo'ladi? Mana akalar, Xudo xolosa tanlab olaman desanglar akalar, telefon qilsalaring yaxshi narxda qulay narxlarda chiqarib berishga harakat qiladilar akalar. Mana Xudo xolosa shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Videoni oxirigacha ko'rib turamiz akalar. Keyingi partiyalarimiz boshlanadi. Akalar, Xudo xolosa ikkinchi partiyalarimizga kashtanni tozasidan, velikandan bo'lsa boqaman degan obunachilarimizga Xudo xolosa juda go'zallardan, zo'rlardan yetib keldi akalar mana Xudo xolosa. Aka, ikkinchi partiyaga juda zo'rlar yo'q aka. Xudo xolosa o'ta go'zal kashtanlar, toza svet olaman deganlar. O'z to'laydigan variantdan aka. Mana Xudo xolosa akalar, ishqiboz akalarimizga tavsiyani qilib qolamiz. Zo'rlardan boqaman degan obunachilarimiz shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolosa kanalga bittadan like bosib, obuna bo'lib turishingizdan chiqmas akalar mana. Hammasi tik dumba, ayri dumba variantlar aka. Xudo xolosa. Oyoq qo'li uzun variantda, Xudo xolosa 90-95 turadigan sovliqlar bo'ladi akalar bular. Xudo xolosa aynaqa bo'ladi. Hozir kichkinasi 75 qo'ylar. Yosh oylik qanaqa bo'ladi? Yosh oylik 7-8 oylik atrofida. Qo'zi. 7-8 oylik atrofida aka. Xudo xolosa kuziga borib xotirjamda yaxshi qo'shqardi, yaxshisini qo'shib aka, Xudo xolosa bolani uzoq yil olib yuraverasizlar, Xudo xolosa akalar mana hali yosh variantdan. Aka, buni bo'y basti qanaqa dedingiz? Bo'y basti
eng past 75, uzunligi 80 ham bor. 75, 80 ga ham olaverasizlar. Obunachilar hammasini quyi-quyisi 75 ga olaveringlar, xudo xolos 80 ligi ham bor.